Aka, bugun 3 partiya qo'y chiqadi. Hamma bulan narx chiqaramiz. O'zi 500 ming o'tdim, 1 million o'tdim. Hammasini 40 mingdan foyda bersin, ketaver qo'y. Va'da, va'da. Otingni rahmat deb yozsan, 40 ming emas. Qo'ydan nima pulni ham beraveraman. Yarim pul olib berasan? Qo'ylar ko'rsatdim, pul arzon bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Abdulaziz Uz kanalining ashaddiy obunachilar. Akalar, mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur optimchilar yig'ilgan qishloq Soroy qishlog'idan o'sha mashhur Javohir ukamizning fermalariga keldik. Alaykum. Javohir charchamay qo'ylab kelib oldingmi? Necha partiya chiqarasan bugun? 3 partiya 45 ta qo'y. 45 ta qo'y. 3 partiya chiqarasan. Sog'liqlaridan bormi? Soluqlar, go'zallari bor. Bular hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Javohir, o'tgan yilgi narxlar ancha-ancha tushgan. Ancha tushdi. Bugun obunachilarimizga bir boshqacha qilib aytasan narxlarni. Aka bugun. Telefon qilib odamni ishi biladi. Telefon ala deb qo'ysa bo'ldi, qo'y uylari bilan. Bo'ldi. Bular bo'ylarini o'lchab ko'rdingmi? Bo'ylar 65 ta ketaveradi. 65 ga ketaveradi. Xotirjam beraverasan. Ha. Uylarga borgandan keyin uyaltirib qo'ymaydimi Yo'q. bu? 65 ta olishaversin. 65. 70 ligi ham mashina. 70 ligi ham bor. 65 ta olsin bo'ldi. Quyuq suyuq 65 ga olaverasizlar. Xudo xohlasa uylarga borgandan keyin uyaltirib qo'ymaydi. Akalar, mana qo'zda ko'rib turibsizlar o'zlariga ham uzun uzun degan partiyasidan. Bular kilaga tortmaysan, Javohir bo'ladi. Va qo'zi 5 oylik qo'zilar. 5 oylik qo'zlar. Qurbonlikqa xudo xohlasa yaraydimi? Yaraydi, bemalol yaraveradi. Bemalol yaraveradi. Yaraydi. Yem berib turganmi, yemaganmi? Chicha yengil bir piyola yem yeb turgan qo'zi. Ozginadan yem berib tursa, xudo xohlasa qurbonlikka xotirjam yaraydigan variantidan akalar. Mana o'ylab o'tirmay aloqaga chiqadigan yeridan akalar. Ukol dorilar bo'lganmi, bo'lmaganmi, Javohir? Bo'ldi bir marta. Bir marta bo'lgan. Ha. Bittada yana qaymoq ichirib qo'yishsa bir haftada bir akalar, xudo xohlasa qo'ylar otga o'xshab kishnab turgan variantidan mana. Narxida aytishdan oldin akalar bir o'ylab ko'ringlar, sizlar o'ylagan narxdan ancha arzon qilib beradilar Javohir ukamiz bugun. O'ylagan soningizni, narxingizni kommentariyaga yozib ketaverasizlar. Javohir, доставка larni qayergacha qilib berasan hozir aytilgan narxda? Samarqandgacha ketaveradi, o'ylanmay. Va uy bo'lib qolsin bo'ldi aka. Uy bo'lib qolsa bo'ldi. Uy bor, qo'ra bo'lib qolsin, qo'yni qamab pul tashlab kelishaveradi. Va'da, va'da. Va'da, va'da, erkak kishi bitta gapi. Endi bular bir narxini aytib o'tgan Javohir. Obunachilarimiz bir maza qilsin bugunga. 28, 27 narxlar yo'q ekan. 26 ham narxlar bor, 2,5 bir joyda telefon qilsan, ozgina kam bor. Obunachilarimiz bir maza qilsin. Otanglar rahmat deysin, 24 dan bo'ldi, telefon qilsin, ozgina o'tib beramiz. Telefon qilsin, ishing bitadi. Optimi aka, shular 23,5 dan ber. Bir obunachilarimiz maza qilsin. Bo'ldi 23,5 da ketdi. Otanglar rahmat, yurakcha qoldirib qo'ysin. Uylarga borganda bitta patir 10 dona qurt bo'lsa ham olib berasan, birga qo'shib Bitta berasan. patir 1 kilo qurt o'zimda. Va'da, va'da. Va'da, va'da, erkak kishi bitta gapira arzon qilib beradi. Telefon qilgan odam ish bitadimi? Bitadi. Bor beraylik. Mana akalar qo'zlar 23,5 da bunaqa narx bozorda ham bo'lmaydi akalar. Bittagilar yomon Bitta keladi. bo'ldi, yomon bo'ldi aka. Mana qo'zlar ko'rib turibsizlar, bunaqa narx hali hech qayerda bo'lmagan. Javohir ukamiz bir bomba qildi. Javohir, Ey, xudo xohlasa telefon qilsa chiroyli qilib kelishib berasan. Qilsin, bo'ylar o'lchab, ko'llarni qildirib, uylar olib beradi. Bular bir ikkita oladigan obunachilarimizga necha puldan qilib berasan? Tanlab olsam 23,5 da. Tanlab olsang 23,5 dan. 23,5 da. Bor beraka akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, telefon qilgan odam ishi bitadi. Javohir ukamiz o'zlari aytganlaridek chiroyli qilib o'zlari olib borib beradilar. Javohir, ikkinchi partiya qanaqa qo'zlar uka Ikkinchi endi? partiya sog'liqlar, go'zallar chiqadi. Sovliqlar chiqadi. Qizlar boshlariyu, Ha. qo'ylar lak bosasizlar. Xo'p, akalar, ikkinchi partiyagacha. Qo'ylar. Ikkinchi partiyani ko'rsatamiz. Like bosib obuna bo'lishni unutib qo'ymanglar. Ikkinchi partiyani biz boshladik. Aka, o'zi katta, puli kichkina qo'ylar keldi. Qo'ylar ko'rsangiz narxlari bitta arzon bo'ladi. Sovuqlar. Sovliqlar gullardan qidirib yurgan akalarimiz uchun. Ko'zlar ko'rib turibsizlar akalar, mana ikkinchi partiyamiz ham chiqdi. Soni nechta beyda? Soni 7 sa. 5 ta qora, 2 ta sarig'i bor. 5 ta qorasi bor, 5 ta qorasi, 2 ta sarig'i bor. 2 ta sarig'i bor. Sarig'i ham Go'zallar. shu qidirib yurgan qashqa sariqdan ekan, a, Javohir. Qashqa sariq. Balloqlari bor. Qulog'i butun. Baldoqlari bor. Sog'liq salomatligi Zo'riga. bir haftaga berasan bularni ham. 10 kunda ketaveradi. 10 kunga ketaveradi. Balda Qirg'izistonnikimi toza? Toza qirg'izniki. Bo'ylarni o'ylamay 65 pilsga beraverasan. 65 ta ketaveradi. 63 ga ketishaveradi. Ko'rib turibsizlar akalar, uzun uzun. Qo'chqorlar damini beradi akalar bular. Bir deb yo'qotaveradi. Bir tepki o'g'itaveradi akalar. To'g'ri, to'g'ri. Bo'ldi, yugurib turing, turing. Narxini nima qilamiz bularni? Yengil. Cho'zib o'tirmay. Ayting. Qo'lda bering. Boladan chiroyli qo'ysangchi. To'liqlari 100 ming kam berishaversin. 22,5 danmi? 22 yarimda ketdi. Samarqandda telefon qilsa ozgina o'tib beramiz. Keyin shuni 22 dan qiling, vodiy bo'ylab qilib berasiz. Samarqandda 22 ga keldi. Otangga rahmat deb yozilsin. To'rtta pati bir kilo qurt o'zimda. Bor baraka. 22 dan bo'ldi akalar, bunaqa narx hali hech qayda bo'lmagan. Qo'chqorlar damini beradi aka, qo'shaversalar xotirjam kuzga qochadigan variantidan akalar mana. Hozir qochirsangiz ham bo'laveradi bular. O'zi videoda ham ko'rinib turibdi akalar. Bunaqa tepada olib yaqinlashtirib olingan yo'q, o'z holida olinyapti videoni ham. Albatta videoga like bosib obuna bo'lishni unutib qo'ymang, biz keyingi partiyaga chiqaveramiz. Uchinchi Uchinchi partiya qanaqa qo'ylar? So'liqlar, mashular, senizlar, seniz chiqadi. Qani? Qo'ylar Bor baraka. ko'rsatadi. So'liqlar go'zal ekan, qo'ylar ko'rsatdi. Akalar mana uchinchi partiyaga keldik. Bular ham so'la Javohir. Qulog'i butun. Qulog'i butun. Qulog'i butun. Akalar mana qulog'i butun so'liqlardan qilgan Uzun bo'lgan. uzun qulog'i butun. Uzun uzundan soni nechta edi Javohir? 8 ta. 8 dona. Hozirgi so'liqlarni sinisi dedingmi? Ha, singli. Singlisi. 3 ta sariq, 4 ta qora, qo'ni qora. Sara. 3 ta qorasi bor, 4 ta 4 ta sara. qorasi, 4 ta sarig'i bor. Bo'ylari nechi chiqadi bularni? Bo'ylari 60. 60. 60. O'ylanmang. O'ylayman. Yeb ishlar qalay ekan bular? Zo'r ekan aka, zambarakda o'qini ham yeyveradi. Zambarakda o'qini ham yeydi. Yeyveradi. Sen endi unadimaga Yeyishi zo'r ekan aka. yeyishi zo'r. Qonda yolib ketaydi. Bularda ham dorilar berilgan. Dorilar. Uylarga borgan ekan, bularda ham 10 kungacha beraverasan. Ha. Bular ham kuzga xotirjam qochaveradi Javohir. Dohxonadan qochadi. Xudo xohlasa qochaveradi. Birontasini ko'r, o'shancha oldilarini bir ko'rsatib qo'ydik obunachilarimizga. To'shadi qara. To'shadi ketaman deb turibdi to'shi. Shuni qarang akalar. Bo'ldi, bo'ldi, qiynama, Quloq qo'yib ber. aka. Quloq teshik bo'lni qo'ydi bekor yuraveramiz. Barakalla. Bunaqa qo'zlar hadeb ham kelolmaydi obunachilar. Bitta keladi, yomon keladi. Shoshilib qolinglar, bunaqa paytda ham keladi, lekin bunaqa chiroylilardan kelish qiyin akalar. Shuning uchun videoga like bosib, So'liqlar bermaydi. Adash kelib qoldi so'liqlar. 15 ta so'liq adash kelib qolibdi. Qo'chqorlar ichida. Bular ham saralangan o'sha mashhur zoti nima dedingiz uni Javohir? Qirg'izniki. Qirg'izniki. Toza qirg'izniki. Hisori. Sara. Narxi necha bilan qilib berasan? Narxlar shu so'liqlar bor, opasi. Ha. 100 mingdan bersa, 100 ming ekan bersin. 21 dan ketdi. O'zingga gap 2 milliondan ketdi. Telefon qilsa ozgina ekan bu. 2 milliondan emas. 19,5 emas. 19 dan berchi obunachilarimiz bir maza qilsin. Qara, 19 dan ketdi. Qo'yni bo'shatamiz bugun. Qo'y keladi. 19 da akalar mana qo'ylar вообще puli yengil bo'lib ketdi bular bag'iga. Bunaqa qo'ylarni qaytib uncha muncha yerdan ololmaysizlar akalar. Qo'ylar bir yurishini ko'ringlar. Sifatiga ham bitta baho berib qo'yaverasizlar. Javohir, telefon qilgan odamni ishi bitadi. Alo deb qo'ysam bo'ldi. 200 ta qo'y kelyapti. 100 ta so'li, 100 ta qo'chqor kelyapti. Lekin otanglar rahmat deyishsin. 200 tada yer bilan bitta bo'ladi, narxlari arzon bo'ladi. Inshaalloh. Akalar, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Biz yangi kanal ochdik. Bemalol obuna bo'lib, like bosib tursangiz, yangi chiqargan videolarimizga SMS tarzida borib turadi. Aka, 5. 5000 ta bo'lsin, bitta qo'yni bekor beraman. 5000 ta bo'lsak, bitta qo'yni. 5000 ta bo'lsin, bitta лупойni mana shular bitta qo'chqor, bitta so'liq ketaveradi. 5000 ta bo'lgan oxirgi obunachimizga Bitta qo'chqor, bitta so'liq ketaveradi. Gap, Pul gap. so'rashmaydi. 5000 ta bo'lsin, bo'ldi. Bor baraka. Akalar, bemalol obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Inshaalloh 5000 ta bo'lsak, bitta qo'y, Bitta qo'chqor, bitta qo'chqor, bitta so'liq beriladi.